bir bilan 0 bo'lsa 10 bo'ladi. Demak, sog' bo'lib turib badavlat bo'lsangiz 10. Endi sog' bo'lib, moli davlat bo'lib farzand bo'lsa 1 0 0 100 bo'ladi. Agar sog'lik, moli davlat, farzand, solih ayol bo'lsa 1000 bo'ladi. Endi sog'lik, moli davlat, farzand, solih ayol va jamiyatda hurmatga ega bo'lsangiz 10000 bo'ladi. Mana shu 10000 dan raqamidan oldidan bir to'p qo'ysangiz, qolgan hammasi 0 bo'ladi. Ayolingiz bo'lsin, solih farzandingiz bo'lsin, moli dunyoingiz bo'lsin, jamiyatda bir hurmatingiz bo'lsin, ammo sog'ligingiz bo'lmasa, bu moddiy ne'matlarning qadri yo'q bo'ladi. Zo'r ekanmi? Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Parvardigor ofiyat ber menga, sog'lik ber menga deb so'radi.